İnsan haq va hürriyetleri İHH Nevşehir İnsanperverlik Yordam Cemiyeti tarafidan Sharq Turkistonning qo'llash maqsadida bu shahardagi turli ommaviy tashkilotlarning qatnashishi bilan bayroq yurish faoliyati o'tkazildi. Borsa Chasyo'l eg'izida bir yerga jam bo'lgan kishilar to'pi qo'llarida Sharq Turkiston va Turkiya bayroqlarini ko'tarib, maqtar marshi sadosi ichida tirilish maydonigacha yurdi. Amerika va Xitoy savdo urushining orqa sahnasida boshlangan istixborot ko'rishi orqali sovuq munosabatlar urushining ikkinchi ko'zniki raqamli darajaga elib bordi. Amerika texnik jasusligi deb ayblangan Xitoyning raqamli istixborot faoliyatlarining kuchayishi diqqatni tortmoqda. Amerika va Yevropa davlatlaridan tortib Kanada va Hindistongacha bo'lgan nurg'un davlatda texnik jasusligi qatorliq keng ko'lamli ishbirlik faoliyatlarini qanot yoydirish bilan ayblanayotgan Xitoy davlat ichida qo'llanayotgan istixborot va kuchayish texnikasi orqali dunyo jamoatchiligining tanqidiga uchirmoqda. Amerika prezidenti Trumpning agar jurnalist Jamal Qoshiqchining o'ltirishida qo'li bog'lig'i isbotlansa, Saudiya Arabistonga og'ir jazo yurgizdiganligi haqidagi so'zlarga o'rin bergan Vesti Finance nomli bir iqtisod jurnali Saudiya Arabistonning buningga o'ch elish orqali javob qaytarganligini ta'kidladi. Xabarda Saudiya Arabistonning qurol importi va strategiyasini kengaytirish uchun Xitoy va Rossiyaga yuzlanishi mumkinligi o'tirib qo'yildi. Amerika prezidenti Donald Trump Rossiya bilan imzolagan o'rta masofalik radio qurollari kelishimidan chekinganligini aytdi. Rossiyaning kelishimiga xiloflik qilganligini ta'kidlagan Trump, sobiq prezident Barack Obamaning nima uchun bu masalani muzokara qilmaganligini yoki nima uchun kelishimdan chekinmaganligini bilmayman dedi. Qozog'istonning Turkiston o'lkasida bir araga kelgan Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev, Rossiya prezidenti Putin va O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev uchrashishida davlatlar orasidagi hamkorlik masalalari muzokara qilindi.